Üçüncü birlam qadam o'tib kelsam bo'ldi degan bolalar ma olti muhim ishga diqqat qilamiz. Mashinamiz yo'l ketmagancha o't o'chab qolib qolsa tasoddifi birini qilgan ishimiz qo'ltig'imizni tortimiz, xotdan chiqaritimiz, uni yog'i oshqimir keyin yondiritib o't oldirimiz faqat 10 numar tortida. Navali kerak qo'ltig'imizni tortmay xotdan chiqarmay o't oldirsak biroqlar 100 numar tortida alayda diqqat qilamiz. Keyin sulab qolsa biz o'ng so'l burilganda, yonganda, yo'l o'zgartganda eng muhim diqqat qilishimiz naqas kuzatish. Kuzatmay qolsak biroqlar 100 numar tortida buningda biz shu buyruqlangandan keyin o'ng so'l rost kuzatib, bexatar bo'lib chiqamiz. Bexatar bo'lmay chiqsak yana o'xshaydi 100 numar degandek. Buni alayda diqqat qilamiz. Burilishchining yoqqan chog'da joy yiqilib qolishining oldini olamiz, xato yiqilib qolishining oldini olamiz. Buni xato yoqsak, joy yoqsak biroqlar 100 numar tortida bu yoqqan chog'imizda o'zimiz to'xtab shu yoqqan tarafga qaylab yoqqan burilishchining to'piga yoqsak, o'ngga, pastga yoqsak, solga yiqildiganligini bilib turib, o'ylashtirib yoqamiz. Buningda biroqlar 100 numar tortida xato yoqqan sharoitda yani eng qo'rqadigan turlab qolib tizimlab yurgan chog'imizda biz yo'lning o'ttirga jiroq qilib mangan sharoitda mashina qayon qolsa 3 santa atrofida biz mashinaning rolini qayon kelsa shu qo'ygan tarafini tuzlab mashimiz kerak. Buningda biz vaqt tuzimsak biroqlar 100 numar tortida rolni azroq midlatsak numar tortmaydi. Jiqballar mishada rol midlatma chiqarsam ham tuz chiqman deb o'ylaysiz-da, amniyatda mashina barbar qayfida buni alayda diqqat qilamiz. Qolsam shu bo'riq tushmaydigan biz tormoz desaydigan yerlar. Biz tormoz tonmaydi deganlik 100 numar tortibdi deganlik. Tormoz asosan shu o'ng burilish, so'l burilish, bo'riq tushmaydigan piyodalar yo'li va bo'riq tushmaydigan maktab rayoni va müştah yerlikanda cho'qim biz tormoz desaymiz. Ko'p bo'lib ketsa hech qanday zini yo'q. Surat moslashgan sharoitda ikkinchi xotda tuyan suratlab qolsa 0. Bundan asosan surat moslashmagan ish yo'q. Ikkinchi xotda odat nuqta oldim, bir o'sh desaysan bo'lardi. Piyodalar ko'rsanlar da tormoz desaysizlar. Oltin yo'lab qolsa eng oxirgi nuqta yon to'xtash. Yon to'xtashda ba'zi bolalar ina qilib tansiysizlar, ba'zi bolalar yugaja qilib tansiysizlar. Buning hech qanday xato deyishga bo'lmaydi, lekin ayna qaylarsanlar oldi taraf ko'rinmay qoldi. Keyin keldisanlar oldi siqlasidi. Shuning uchun buni nuqtandek ina qilish kerak. Ayna qaysanlar jiq qaylamaysizlar, oz qaylaysizlar. 5 qitim maya qaysanlar 3 qitim oldi qaylaysizlar. Yugaja oldi kelsa keyin keldi, keyin kelsa oldi heriz kelmaydi. Buningda alayda diqqat qilamiz. Keyin kelib qolsa yana biz oldiga keyin yondiratmagan asosda, qo'ltirni tortmagan asosda yana minib keltirsak bo'ldi. Buningda cho'qim chiroqning 11 chiroq o'chib qolmaslikka diqqat qilsizlar, kapat qilsizlar. O'ng chiroqni asosan yiqilgan holatda mashinaning o'tni o'chirib chiqib ketsanlar bo'lardi, lekin chiroq yo'qlab qolsa biroqlar 100 numar tushdi. To'xtashning numar tushi o'lchimlab qolib qolsa 30 santidan ta sık besingan sharoit to'qsak, biroqlar 100 numar 1da 30 santidan kam 50 sant eshib ketgan sharoit to'qsak 10 numar tutib oldi. Shuning uchun 100 numardan kelsak 10 numar zot bir o'timiz, 90 numardan kelsak yiqalib to'xtamas, buning diqqat qilamiz. Nima mezmundan Xinjiang tavas kutim bal foydalanib qolsam bo'ldi. Asosan intan maydonidan cho'ng turli asas o'pmoq shaklda bijaning chiqanda olib qolmaydi. Boshqalarning foydalanishi yoki o'zinglarning foydalanib qolish uchun yo'lni yurakdan besib qo'yib turib balaga bir qiymat qilib taqib turib qo'ysanglar, shu baldan foydalanib qolib qolsa, shu so'zlagan mezmundan to'liq foydalangan bo'lishini umid qilaman. Ham davomli shofirlik uchun o'rgangan maktab o'qituvchim degan aloqasizlar, o'lcham sistemalik bir qo'lliq men o'zim o'rgatma aloqasizlar davomli bo'ldi.